Ha, o'zim bir o'zi kuladi degansiz-da. Keling aka, bundayroq keling. Aka, siz bilan savdom bitgan, oldingi mashinangizni ham oluvdim, Cobalt'ingizni. Shunday, shunday. Savdo bituvdi, endi Nexia ham savdo bitadimi yo'qmi bilmadim lekin. Bitadi, nima bitmaydi? Mana aytyapsiz-da. Qarang, bir ish qilaylik ikkovimiz. Savdoni yengillashtiraylik. Mashina narxi necha bo'lsa ham 30 deng, savdo qilib ketaman. Zipillatib bitiramiz ishni ikkovimiz ham. Ha, mayli, siz aytganim emas, men aytaman 38 man. Yo'q. Men 30 so'raganim yo'q. Mashina narxi necha bo'lsa ham 30 deyapman Akmal aka. So'rang deng, savdo qilib ketaman. Ya'ni lekin men bu Nexia'ga tushunmayman-da. Sen o'zing qarasan uka. Men Qarang, mana men sizga real gurunglarni aytay. Bilasiz xarakterimni, foydalanmayman. Foydalansam aytaman. Xuddi bir aldab kim olib, sizdan 5-4 million qo'yib sotmayman. Uni ham yaxshi bilasiz. Oldim, sizlar mashinalarni o'zim to'lab berganman. Lekin men bu mashinalarga hozir 500 ming, 1 million so'mgacha pul qo'yib sotaman. Ochiqcha gapda. Sizni mashinangizni olgan paytim o'zini pulab berganman. Shunday. Ha, shunday olganman, shunday o'zim pulab berib yuborganman. U yangi yil oldi, o'zimni ehsonim edi. Endi hozir sal menga ham pul kerak bo'lyapti, 500 ming, 1 million qo'yib sotaman endi. Boyagi aytadiki, yeysang to'y tog' chidamaydi. Ha, shunday bo'lib qoldi. Ha. Olmoqchi bo'lgan mashinam o'zi normal tushgan ekan. Unisidan siqilyotmang. Uralga olmoqchi bo'lgan mashinamizni Mayli. Mayli. Bir ish qiling, qarang. Hozir mana shu 27 ta baraka deng, mashina tursin. Hisoblating, hisoblating, hisoblating. To'g'ri keladi-ki, bo'ldi, sotavering deng. To'g'ri kelmaydi-ki, aka ketonman deng, men xafa bo'lmayman. Mashinangizni ketavering. Ha, zo'r. Hech qanday bir-birimizdan xafa bo'lari yo'q. Bormi barakangiz? Baraka aka. Mana shoshma. Ha, yo'q, bular tushunmayapsizlar. Sizlar o'zi tushunmayapsizlar, to'xtang. Mayli, bu kishilar moshin ko'radi. Mabodo sotaversa. Mayli. Meni bilasizmi? Bilaman aka. Shu odam ishxonaga yotib ketganlar beri. Surxondaryodan. Uch kun bo'ldi. Ya mayli, mana bunday qilaylik, mana 200 ming so'm pul mana shuni ichiga taylab qo'ying. Aka menga emas. Agar akamni ishi bitsa beradi. Akamni ishi bitsa, bo'lmasa yo'q. Bemalol ko'ravering aka. Abzori 2009 Sonis Trambulor Nexia 2 27 million 500 ming so'm.